Mana yana Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2005-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Nexia 2 avtomashinasi. Sonsiz gibrid. Shumkasi bormi? Shumka ham bor ekan. Buni 5 shumka qilib chiqilgan avtomashina. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Mana motor ovozlari. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Mana bel. Mana yon taraflardan to'liq ko'rinishi. Mana Nexia 2 ishqibozlari uchun Nexia 2 avtomashinasi qizil rangdagi 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Mana Nexia 2 ishqibozlari uchun Nexia 2 avtomashinasi qizil rangdagi 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Nexia 2 Donus 1.6 motorda metallarimizga ustunovka qilingan super tensioner variantda akkumulyatorlarimiz yangi mana. Yon taraf choklari toza turibdi avtomashina. Mana. Balonlarimiz ham bars balonlardan qo'yilgan yumshoq balonlar yangi holatda turibdi. Hop, 13likmi? Ha, yo'q, 14lik ekan, 14lik diska balonlar. Hop, salon eshigi ashifkalari, mexanizmga hammasi. Hop, poligimiz bor, chiqarimiz bor. Hop, probeg qancha bo'lgan bu? 210 ming. 210 ming kilometr masofa bosib o'tgan. Mejikar bejikarlar qo'yilmagan? Yo'q. Yo'q, mejikar. Orqasini ochasizmi bu? Shumkasi bormi? Yo'q, shumka qilmagan ekan. Shumkasi yo'q ekan. Mana orqa eshik ashkalari, polig chiqarib bor, ninoni ham qilingan. Mana, undaroqlarni ko'rinishi. Qasam ochsak, mana metan. 80 tarix temir metani bor avtomashina. Zapas balonlar ham joyida turibdi, mana chok qismlari. Kraskalari qanday? Kraska bor bir tomoniga. Ha, bir tomoniga kraskasi bor avtomashinada. Narx qancha bo'lyapti? Narx 40 million. 40 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham bormi? Variant yo'q. Variantiga yo'q, faqat narx bo'lsa kelsa bo'ladi. Aha, variant ham faqat narx bo'lsa kelsa bo'ladi. Savdosi qanchaga chiqib qo'ygan bu? Bermaganingiz qancha bo'lgan? 40-41 bo'lgan. 40-41 ga bermaganmisiz? Beramiz. Ha, 40-41 bo'lsa beriladi, ha? Nomeringizni aytib qo'ying bu. Nomer, telefon nomeringizni. 90lik. 90 kodi bular. 522 19 60. 60 raqamlar. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Mana belgilarini ko'rsatamiz, 2010-yilda. Hop, Donus 1.6 motorli avtomashina. Mana metallarimiz bor. Hop, 5 konsener variantidan ekan. Akkumulyatorimiz ham normal holda turibdi. Hop, yon taraflarini ko'rinishi. 77 ming? 177 ming. 177 ming yurgan ekan avtomashina. Kraskalari qanday buni? Kapot krilo kraska. Kapot krilo kraska bo'lgan. Bu necha yillik balon ekan? 14. 14lik, ha, 14lik diska balonlar qo'yilgan. Yangi balon ekan nola. Ha, salon. Mana ekan, prosta variant ekan. Qo'lda mexanizmi emas. Hop, poligimiz bor, chiqolimiz bor, audio sistema bunaqa qilingan, o'ziga qo'shilgan o'zini audio sistemasiga. Hop, probeg. Probegda ko'rib o'tsak bo'lamiz. Mana 177 ming. Halol probeg? Halol probeg? Yoshligidan. Aha, yoshligidan o'zlari haydashgan halol probeg. Orqasini ochib qo'yasizmi? Ochilmadi shekilli. Shumkasi yo'q ekan. Mana orqa eshik avshifkalari. Orqada ham poligimiz bor, chiqolimiz ham bor, linoni ham put chiqilgan ekan. Mana yon taraflardan to'liq ko'rinishi. Orqasini ko'rsak, metallarimiz bor. Mana zapas balonlar ham bor, mana chok qismlari. Narxini qancha bo'ladi desak? 48. 48 million narx qo'yishyapti. Kraskasi qancha foiz endi? Kapot krilo faqat qolgan joyi toza. Ha, mayda-mayda joylariga sepilgan. Hop, variantiga bor? Yo'q. Faqat naqd bo'lsa sotiladi. Qayerdagi? Qiziroq tumanini avtomashinasi. Nomeringiz ayting. 99. 99 kodi bilan. 217. 217. 1337. 1337.
Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashina. Mana motor ovozlari bilan 6 ton strambler motorda 5 kanster variantda motorlarimiz yangi, metallarimiz bor avtomashinada. Tomondan ko'rinish mana. Hop, balonlarimiz. Hop. Nechilik deska balon? 13-lik deska balonlar. Normal holatda turibdi. Qancha xizmat qiladi? Eşik avşikalar super variantı, poli küçük olmuş ama aslında. Kura bir kança bölgene ge? Öyle mi? 58 milyon diye yapma. 146 bin. 146 bin. 58 milyon. Kraskalar hamaca yaradın he? Radnoy. Bir tanış kraskası yok. Hamaca yaradın hemen. Orka eşik avşikaları. Orkada ham poli var. Şumkası yok mu? Yok. Yok. Shunga qalamaga. Mana yon taraflaridan ko'rinishi. Ortasini ko'rsak, metallarimiz bor mana, zapas balonlar joyiga, balon klinch tamkar tamasi bor, chiqishlari. Ularga telefonga chiqsa pul tushadi bular qandaydir anomal. Mana bu tomonlardan polni ko'rinishi avtomashina. O variantiga ham hartsa bo'lamanmi bunaga? Yo, variant yo'q, sotishimiz kerak. Kerak, pul sotishimizga generalni beramiz. Aha, generalni ham barchasi beriladi. Bo'pti, xo'p. Qayerdiki bu o'zi? Deno. Denoda o'ziniki? Nomerlaringizni ayting. 90lik. 90 kodi bilan. 568. 568. 316. 316. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Nexia 2 avtomashinasi. Sonuç gibrid motorda, xachir motor. Xo'p, metallar ustunovka qilingan, konser 5 konser varianti ekan. Akkumulyatorlar yangi. Büyürlerken ne oldu ya mı? Kras kras böyle. O balonlar yenge balonlardan takılıyor neken? 10 törlük mi? 13. 13'lük diske balonlar eken. Bana eşik aşık kadar süper variantadan kanopkali. Boliklerimiz var, çukol var, baram ornatılıyor hafta maşin eken. Hop magnetofonumuzu kalatılara. Parabegimiz 251 bin kilometre masrafan basıp etken. Salonumuzda koşumca başka uzgartırımız yok. Orkasını açıp koysak. Şumkası yok mu? Şumka yok mu oraya? Bunu 5 şumka yapıp çıkılıyor noktamasına. Orta eşik aşıkları. Orada ham polik çıkalımız hemen ortaları var bana. Ha, yan taraflarını görünüşü. Ortasını açıp görüyoruz. Hop, bana metan gaz balonları ustunovka qilingan. Orkada pardaları. Mana zapas balonlar ham joyida. Narx qancha bo'lyapti endi bunaga? 45 deyapti. 45 million narx qo'yishyapti avtomashinaga. Variantiga ham bormi? Variantiga ham hartsa bo'ladi. Yo, faqat naqd bo'lsa hartsa bo'ladi. Savdosi bo'lganmi? Qanchaga chiqib qo'ygan bermaganingiz? 42 million bo'lgan, berishmagan. Qarayotgan tepasini gaplashsa bo'ladi telefon qilsa. Raqamlaringizni aytib qo'ying. Raqamlaringizni aytib qo'ying. 97 kodi bilan. 243 24 40 qayerdagi deka bu? Deno o'zining avtomashinasi. Mana yana Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2005-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Mana belgilarini ko'rib turibmiz. 2005-yilda ishlab chiqarilgan. Motorlar soni strambler motorda. Etanlarimiz ustunovka qilingan avtomashinaga 5 konser variantidan. Hop, balonlarimiz necha balon qo'yilgan bunga? Hop, 14lik diska balonlar qo'yilgan. Hop, salon hozir ko'rib o'tamiz. Salon eshik avshikalari super variantidan poliklarimiz bor, Chevrolet yozuvlarimiz bilan poliklarimiz bor avtomashinada. Hop, magnetofonlarimiz mana bunaqa. Gel deyilganmi? Magnetofonlar qo'yilgan. Probeg qancha bo'lgan? 418 ming kilometr masofani bosib o'tgan avtomashina. Salonimizda qo'shimcha aytarli o'zgartirishlarimiz yo'q. Orqasini ochib olsak, bu tarafdan aylanib kelamiz. Qasini ochib olsak. Hop. Mana orqa eshik avshikalari, orqalarda ham yaxshi holatda turibdi avtomashina. Shumkasi bor ekan. Qasini ochib ko'rsak. Hop, metan gaz balonlari ustunovka qilingan avtomashinaga zapaskalar joyiga turibdi. Choklari ko'rinishi mana. Narx qancha bo'lyapti bunaga? 41. 41 million narx qo'yishadi. Variantiga ham bormi?
Varantiga faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Savdosi qanchaga chiqqan? Savdosi bo'lgan aka? 35 savdosi bo'ladi. 35 bo'lgan bermagansiz. 35 bilan tepasi bilan gaplashsa bo'lasiz. Bo'ladi. Aha, nomerlaringizni aytib qo'ying. 99 kodi bilan. 116 54 90. Qayerdagi edi aka? Muzrobot. Muzrobot tumanining avtomashinasi.